Bu yoqqa kel, mol, ushla xotiningni. Kerak emas menga bu xotin, boshingizdan xosni olib kelgan keliningiz. Siz olib keldingizmi, o'zingiz quchoqlab o'tiring endi. Bir xona sog'ligini qarang, voy, ey, etlarim jimirlab ketdi. Uni kal bolangizga bering, menga kerak emas umuman. Aji kuku, smoky chuchu. Inangni kuku, men senga yosh bolamanmi, aldab sildab ko'nglimga kira olmoqchisan-da o'zingcha. Umri haq yurakchamda Qoravoydan boshqasida joy yo'q. Qanisan u? Astag'firullah, jinni kirib olgan buni ichiga, tavba qildim. Enajonim, men sizga yana bir marta aytaman, buni tagtugini surishtiring, uni tutqanog'i borga o'xshaydi. Hujjat hujjat tayyorlab yashirgan kasalligini. Hozir nima ko'p soxta dokument qilib beradigan, birsa 2 so'm bersang, o'likda ham tirik deb yozib beradi bular. Qayoqqa ketding, yo alvasti? Shu baqa. Kim alvasti dabdalasi chiqaraman, bu yoqqa keling. Ha, dod, oyijon, qutqaring. O'ldirishyapti, mana o'ldiryapti meni. Jiprixoy, kes, sen bilan kelishib olamiz. To'g'risini aytsam, hali beri yosh o'lib ketish niyatim yo'q. Bu inam uylantirdimi, bo'ldi, bu bir umrlik.